Assalomu alaykum. Hurmatli O'zbekiston ahli, assalomu alaykum muhtaram prezidentimiz, muhtaram bosh vazir va O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori va oliy sud raisi. Sizlardan iltimos, meni va oilamni tadbirkorligi hozir juda og'ir ahvolda, sababi 2019 yil biz Jizzax viloyati Asaka bank filialidan 114 million baliqchilik bilan shug'ullanish uchun kredit olganmiz. Ushbu kreditni bizga yopilib ketgan firmamizda tiklash uchun sayyor qabulga chaqirildik va o'sha firmalarimizni tiklab berishdi. O'sha yerda bizga taklif qilishdi, o'sha firmangiz agar tiklab bersak nima yordam kerak dedi. Men o'shanda mablag'im yo'qligini, oldin mablag'im borligida bir necha bor hokimiyatga borganman. Shu hokimiyatda shu sektor rahbarlari qo'l qo'yib bermagan. Shu sababi nima bilmaganman. Chunki bir necha bor kirganman, mahalla qo'l qo'yib bergan, bankka qarshilik qilmagandi, Agrobankka borganman. Lekin bermagan deb tushuntirgandim. Shunda meni shu kredit bilan ta'minlash uchun Asaka bankka yuklatildi va 114 million kredit berdi. Ushbu kreditni biz baliq chavoqlari olib keldik. Mana shu ko'rib turganingiz, mana suv qurib yotibdi. Ushbu joyga olib keldik va baliqlar to'kdik. Monitoringlar o'tkazilgan va bank hamisha monitoringda bo'lgan. Biz o'z vaqtida kredit foizlarimizni to'lab kelganmiz va pandemiya paytida bizda Asaka bankga murojaatimiz yuzasidan oktyabr oyigacha kredit ta'tillari berilgan edi. Xullas, muhtaram prezidentimiz, sizdan iltimos qilib yordam berishni so'rardik. Sababi siz tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlayman deb juda bizga xursand bo'lganmiz va rahmat sizga. Mana shu 2020 yil 1 mayda Texnogen Sardoba Texnogen fojiasida bizning Mirzacho'l chap tarmoqli kanalimiz ham talafot ko'rib, shu kelib ko'rib turganingizdek, bizga suv kelish umuman to'xtadi kanalimizdan. Shu mana ko'rib turgan 070 sot joyida baliqlarimiz hammasi nobud bo'ldi. O'sha may oyida juda keskin harorat his etganligi sababli baliqlarimiz hammasi nobud bo'ldi. Ushbu holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash kirdik. Biz u yerga arizalar bilan murojaat qildik. Birinchi Do'stlik tuman hokimiga yozganmiz, sektor rahbarimiz bo'lganligi sababli, lekin unda hech qanaqa bizga natija va yordam berilmadi. Va bundan keyin tuman prokurorlariga, viloyat prokuraturasiga, viloyat hokimligiga, respublika xalq qabulxonalariga murojaat qildik. Suv vazirligiga yozdik, bosh prokuraturaga, hamma tashkilotga yozdik, lekin bizga hech qanday amaliy yordam berilmayapti. Sababi faqat bitta: suv bilan shartnoma qilmagansiz degan nimani ko'rsatyapti. Suv bilan shartnoma qilganimda ham, qilmaganimda ham mana baribir suv to'xtaldi. Bunga masalan suvning hech daxli yo'q, chunki biz Sardoba Texnogen fojiasiga tushyapmiz. Bu birinchidan. Ikkinchidan, menga hech biron bir marta yo suv xo'jaligidan yoki boshqa tashkilotlardan suv bilan shartnoma qiling deb ogohlantirilmagan. Bu qarordan men xabarim yo'q edi. Undan qolaversa, bu meni mana shu baliqchiligimdan to'g'ridan to'g'ri butun shahar suv oladi. Ya'ni hokimiyat ham, prokuraturalar ham, butun xullas butun shahar mana shu yerdan suv oladi va ushbu suvdan hamma foydalanadi. Agar men ular bilan shartnoma qiladigan bo'lsam, shaharga men ham shartnoma qilib suv sotishimga to'g'ri keladi degan o'ydaman. Endi u menimcha mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Buni davlat tomonidan o'zlari kelishladi, hokimiyat vakillari deb. Menga lekin biron bir marta kelmagan, balki shuning uchun ham kelmagandi. Va hokim ana respublikadan xatlar keladi, favqulodda vazirliklar tasdiqlab berdi, haqiqatdan ham Texnogen fojiasiga aloqasi bor, mana shu
shu sababli suv kelmadi. Mana shu chap tarmoqli kanal deb yozib beryapti. Jizzax baliq sanoat yozib beryapti. Veterinariya mana shu kelib dalolatnoma tuzdi, bank dalolatnoma tuzdi. Hamma ariza mana shu xatlarning javob xatlari va dalolatnomalari menda mavjud. Lekin menga amaliy yordam berishmayapti. Muhtaram prezidentimiz mana shu menga yetkazilgan zararlarni barchasini qoplab berishda davlat tomonidan yoki mana shu Sardoba texnogen fojiasi aybdorlaridan undirib berish tarzida iltimos qilib so'rardim. Chunki hozir men oilaviy sharoitim juda qiyin. O'zi juda qiynalib magazinimiz bordi, o'shani zalogga qo'yganmiz. U hozir endi o'sha zalogimizga bank qaratamiz deyapti. Chunki biz to'lovimiz yo'q, to'lash qobiliyatimiz yo'q. Mana to'laydigan endi rivojlanib, bu yil xudo xolasa baliq olamiz degan paytda hammasi ana nobud bo'ldi. Buni video murojaatlarda o'sha ariza bilan murojaat qilgan qog'ozlarda hammasini keltirib ko'rsatib o'tkazganmiz. Lekin faqat bittagina Do'stlik tumani hokimligidan ana shu suv bilan shartnoma qilinmagan deb bizga yordam berishdi, rad etilyapti. Mana shuning uchun sizlardan iltimos, muhtaram prezidentimiz, ana shu sizning hamisha tadbirkorlarni qo'llayman degan so'zlaringizni inobatga olib, mana shu bizning oilaviy tadbirkorligimizni qo'llab-quvvatlashingizda iltimos qilib qolardim va yordam so'rab qolardik. Mana 114 million kredit olgan bo'lsak, baliqlarimizga qancha naqd pulga yem oldik. Bu yerda xarajatlarimiz juda ko'p va biz mana shu baliqlarni sotib bir oilaviy tadbirkorligimizni rivojlantirish maqsadida edik. Mana tepada yuqorida pomidor, bodringlar, qovunlar, xullas mana shu tumanimizga yetkazib berish uchun yer bo'sh turmasin deb bu joylarga ham ekdik, lekin mana suv yo'qligi sababli hammasi nobud bo'ldi. Mana shu bizga yetkazilgan zararlarni to'liq qoplab berishingizni iltimos qilardik. Qoplab berilishida amaliy yordam berishingizni so'radim iltimos qilib. Tanzila Norboyevaga mana shu kishidan ham xat kelgandi, lekin bizga amaliy yordam berilmayapti. Mana shu narsani davlat siyosatiga ko'tarib, mening tadbirkorligimni qo'llab-quvvatlab, oilamiz tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashingiz, yordam berishingiz so'rardik. Oldindan avvalambor sizlarga mingdan ming rahmat, muhtaram prezident. Umid qilib qolamiz sizdan.